Voh. Assalomu alaykum. Братский ga tashlab qo'yamizmi? Bo'ldi, o'tiring. Nechinchi yilsiz, yaxshi qiz? 2000. A siz uylangan bo'lsangiz kerak a? Yo'q, hali baxtimni qidirib yuribman. Topganim yo'q. Ya. Nima bu palakat? Ey Xudo! Nima qildingiz ukam? Orqamdan soldingizmi? Aka, ming bor uzr, qanaqa urib yubordim sizni bilmayapman, boru. Ha, mayli, palakatda endi nima qilamiz? Mani deb bo'lmadimi ish qilib? Yo, siz deb bo'lmadi, singlim. Man o'zim keta qolaman. Ha, shunday qiling, singlim. Aka, ming bor uzrlik. Bo'pti, endi palakat aka. Kelgan balo shunga ursin. Qilib beraymi? Temirda endi nima qilamiz? O, nima chiroyli qiz ekan-ku bu, a? Rusiyanka ekanda, oppoqqina ekan. Bitta laykchani bosaylikchi. Ah. Nima qilyapsizlar sizlar mani orqamdan uraverib? Aka, ko'rmay qoldim rostdan. Ya mani orqam sizlarga uradigan joy bo'lib qoldimi, nima balo? Birdan paydo bo'lib qoldi-da. Ya bo'pti, palakat ekanda endi nima qilamiz? Uzr aka. Ya nimadan bo'lyapti ekan? A shuncha palakat, tavba qildim. Shu uzukdan bo'lyaptimikan? Yo'q, uzukdan bo'lmasa kerak. Qarang, хотя бы Chilonzorgacha tashlab qo'ying. Xo'p, bo'ladi. O'sh, palakat mashinamdan sani deb bo'lyapti ekanda. Mana shu uzukni deb bo'lyapti ekanda. Tush! Aka, mana bu qizni qarang-da. Vo, uzr sekin. Bor yiqol, o'zimda ham ancha bor ekanda. Ko'zim o'ynar ekanda mani. Bo'ldim devona vanna.